Barchangizga assalomu alaykum. Ko'pchilik odamlar dunyoda oltin, kumush va platinadan qimmatroq metal yo'q deb hisoblashadi. Lekin bu faqat qisman to'g'ri. Tabiatda oltin va platinadan ancha qimmat bo'lgan metallar ham bor ekan. Demak, qadrli UzFakt kanalining tomoshabinlari, bugungi dasturimizda biz qimmatbaho metallar haqida olib boramiz. Unda siz bugungi kunda dunyodagi 12 ta eng qimmat metallar haqida bilib olasiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Kumush uzoq davrlardan tanilgan mashhur metaldir. Uning tashqi ko'rinishi va xususiyatlari haqida gapirishga menimcha ortiqcha hojat yo'q. Chunki har birimiz ushbu metalni bilamiz, ko'rganmiz, ayrimlarimizda esa ushbu metaldan tayyorlangan taqinchoqlar ham mavjud. Kumush qadim zamondan beri qo'llanilib kelayotgan metaldir. Undan ko'pgina asrlar mobaynida tangalar, taqinchoqlar, ko'zgular yasalgan. Shuningdek, hozirda ushbu metal elektronika, stomatologiya, fotografik sohalarda faol ishlatilmoqda. Chunki ushbu metal mukammal elektr va issiqlik o'tkazuvchanligiga ega. Bugungi kunda kumush metalining eng katta zaxiralari Meksika, Xitoy, Polsha, Chili, Rossiya, Avstraliya va boshqa bir qancha mamlakatlarda joylashgan. Kumushning 1 gram narxi o'rtacha 50 sentni tashkil etadi. Reni dunyodagi eng nodir metallardan biri. Bugungi kunda ushbu metalga juda katta talab mavjud. Reni o'ta mustahkam element. U metallar orasida 3-eng yuqori erish nuqtasiga ega bo'lgan metaldir. Shuning uchun Renidan asosan aviatsiya va kosmik texnika uchun o'tga chidamli turbinalar va qismlar, elektron uskunalar chiqarishda foydalaniladi. Renining 1 gram narxi bugungi kunda $3-4 atrofida. Eng katta Reni metal konlari joylashgan mana bu davlatlarni qayd etish mumkin. Chili, AQSh, Rossiya, Kanada, Qozog'iston, Peru, Armeniya, O'zbekiston. Rutini platina guruhiga kiruvchi noyob yorqin kumush rangdagi metaldir. 1844-yilda Qozon universitetida tadqiqot olib borgan Karl Klaus tomonidan ochilgan. Ushbu metal ko'pincha kimyoviy reaksiyalar uchun katalizator sifatida ishlatiladi. Qolaversa, rutini elektron sxemalar hamda rezistorlar ishlab chiqarishda ko'p qo'llaniladi. Bugungi kunda rutini metalini asosiy ishlab chiqaruvchisi Janubiy Afrika Respublikasi hisoblanadi. 1 gram ushbu metalning narxi o'rtacha $8-9 ni tashkil etar ekan. Skandi yengil va mustahkam metal bo'lib, u yuqori va innovatsion texnologiyalar dunyosida, ya'ni robototexnika, raketalar, samolyotlar, sun'iy yo'ldoshlar va lazer texnologiyalar sohasida faol qo'llaniladi. Shuningdek, ushbu metal qotishmasi sport sohasidagi o'ta mustahkam golf tayoqchalari hamda velosiped ramalarini ishlab chiqarishda xizmat qiladi. Skandiga boy minerallarning eng yirik konlari Norvegiyada va Madagaskarda joylashgan. Bu metalning 1 gram qiymati $9-10 atrofida bo'ladi. Osmi ko'kimtir tusli qattiq metal, metallar ichida eng og'iri. U 1803-yilda ikki britaniyalik kimyogar Simpson Tennant va William Wollaston tomonidan kashf etilgan. Uning nomi yunoncha osmi so'zdan olingan bo'lib, u hid degan ma'noni anglatadi. Albatta bu bejiz emas, chunki ushbu metal yoqimsiz, o'tkir sarimsoq piyoz va xlor aralashmasini eslatuvchi hidga ega ekan. Osmi asosan kimyo va farmakologiya sohasida keng qo'llaniladi. Jahon bozorida 1 gram osmining narxi $12-13 ni tashkil etar ekan. Oq oltin yoki platina dunyodagi eng noyob xususiyatli metallardan biri bo'lib, och kulrang tusga ko'ra ispancha plata, ya'ni kichik kumush degan ma'noni anglatadi. Ba'zi odamlar uni sof oq oltin deb ham atashadi. Platina asosan zargarlik sanoatida, shuningdek elektr zanjirini ulashda, analitik tarozlarda hamda haroratni aniq o'lchuvchi uskunalar va ilmiy laboratoriyalardagi aniqlik talab qiluvchi uskunalarda qo'llaniladi. Ushbu metal ishlab chiqarish jarayoni juda murakkabdir. Tabiatda asosan u har xil metallar bilan qotishma ko'rinishida uchraydi. Platina metalining boshqa metallardan ajratib olinishi kimyoviy jarayonlar natijasida amalga oshiriladi. Bugungi kunda Janubiy Afrika Respublikasi, AQSh, Zimbabve va Kanada platina ishlab chiqaradigan yirik davlatlar hisoblanadi. Ushbu metalning 1 gram narxi jahon bozorida $26-28 atrofida yuradi. Ko'pchilikda menimcha bir savol tug'ilsa kerak. Nima uchun platina bugungi kunda tilladan arzon? Gap shundaki, 2015-yildan buyon platinaning narxi juda ham tushib ketgan. Tahlilchilarning fikriga ko'ra, bu sust avtomobillar bozoriga bog'liq. Platina asosan dizel dvigatelli avtomobillarda qo'llaniladi. Bu turdagi mashinalarga esa talab tobora pasayib bormoqda. Shuningdek, texnik taraqqiyot ham bir joyda turgani yo'q. Zamonaviy texnologiyalar orqali metallarni yo kamroq ishlatish, yo bo'lmasam arzon analoglardan foydalanish yo'llari topilmoqda.
Oq oltinning qiymati pasayishining yana bir sababi bu Xitoy va boshqa katta bozorlarda ushbu metaldan yasalgan qimmatbaho zargarlik buyumlari uchun talab pasayganligidadir. Shuning uchun hozircha platina dunyodagi eng qimmat metallar ro'yxatida 7-o'rinni egallamoqda. Palladiy bu ham platina guruhiga kiruvchi yengil va yumshoq metaldir. U juda egiluvchan va tez eriydigan xususiyatlarga ega. Shuningdek, u korroziyaga juda chidamli metal hisoblanadi. Palladiy bugungi kunda turli narx va toifaga mansub bo'lgan zargarlik buyumlarini yasashda ko'p qo'llaniladi. Ushbu elementning eng katta miqdori jahon bozoriga Rossiyadan hamda Janubiy Afrika Respublikasidan keladi. Palladiyning 1 gram narxi 35-37 dollarni tashkil qiladi. Oltin ming yillardan buyon boylik, moliyaviy qudrat ramzi bo'lib kelmoqda. Oltin insoniyat taraqqiyotining yangi bosqichi, metallar erasini boshlab bergan deb hisoblanadi. Bugungi kunda dunyo miqyosida oltin vasvasasi ancha bosilgan bo'lsa-da, u hali ham o'z ta'sirini yo'qotgani yo'q. Chunki bu qimmatbaho metalga bo'lgan ehtiyoj doimo ortib bormoqda. Shuningdek, dunyo moliyaviy bozoridagi beqarorlik ko'pgina mamlakatlarni o'z oltin zaxiralarini boyitib borishga undamoqda. Bugungi kunda taqinchoqlar qimmatbaho buyumlardan tashqari oltin fazoviy tadqiqotlar, tibbiyot, elektronika va sanoatning boshqa tarmoqlarida keng qo'llanilmoqda. Oltin qazib olish bo'yicha eng yirik mamlakatlar AQSh, Xitoy, Janubiy Afrika, Avstraliya hisoblanadi. Jahon bozorida 1 gram oltin narxi hozirda ozgina pasaygan va o'rtacha 38-39 dollarni tashkil etadi. Iridiy ham og'ir qattiq metaldir. Sof iridiy metali asosan hech qayerda ishlatilmaydi va ko'pincha har xil qotishmalarni yaratish uchun qo'llaniladi. Misol uchun zargarlar ushbu metalni asosan platinaga qo'shib 3 barobar qattiq qotishmani hosil qiladi. Bundan tashqari iridiy metalidan ayrim jarrohlik uskunalari hamda qimmatbaho ruchkalar kallaga yasalar ekan. Ushbu metalni 1 yilda dunyo metallurgiyasi bor yo'g'i 1 tonna sarflar ekan. Iridiyning asosiy koni Janubiy Afrika Respublikasida joylashgan. Uning narxi 1 gram uchun 46-47 dollar. Rodiy mustahkam, yuqori harorat va oksidlanishga chidamli qimmatbaho metaldir. Har yili bu metalning taxminan 30 tonnasi qazib olinadi. Eng yirik konlar Rossiya, Janubiy Afrika, Kolumbiya va Kanadada. Rodiyning taxminan 80% avtomobil va kimyo sanoatida katalizator bo'lib xizmat qiladi. Undan avtomobillar uchun ko'zgular va faralar ishlab chiqariladi. Shuningdek, rodiy metali yadroviy reaktorlarning qurilishida ko'p qo'llaniladi. Qimmatbaho ushbu metalning narxi 1 gram uchun 82-83 dollarni tashkil etar ekan. Osmiy 187. Ushbu noyob izotopni ishlab chiqarilish jarayoni juda qiyin. U taxminan 9 oy davom etadi. Bu sayyoradagi eng zich modda nomini olgan qora va binafsha rangli nozik kristal ko'rinishdagi metaldir. Osmiy 187 juda nozik. Uni hattoki oddiy qo'l bilan zarrachalarga bo'lib tashlash mumkin. Bugungi kunda ushbu metal muhim ilmiy ahamiyatga ega. U kimyoviy reaksiyalar uchun katalizator sifatida, gamma lazerlarni yaratish yoki yuqori aniqlikdagi o'lchov vositalarini ishlab chiqarishda hamda tibbiyot sohalarida qo'llaniladi. Uning yordamida tog' jinslari va meteoritlarning qachon paydo bo'lganligi aniqlanadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, Osmiy 187 izotopini ishlab chiqarish murakkab vazifadir. 2004-yilda Qozog'iston uni sof izotoplar ko'rinishida sotishni yo'lga qo'ygan. Qozog'iston jahon bozorida Osmiy 187 ni sotuvchi birinchi va yagona davlatdir. Noyob metalning jahon bozoridagi qiymati 1 gram uchun o'rtacha 200 ming dollarga baholanadi. Demak, Kaliforniya 252 izotopi dunyoning eng qimmat metali hisoblanar ekan. Uning 1 gram qiymati o'rtacha 250 million dollarni tashkil etadi. Narx o'ta qimmatliligining sababi bu elementni ishlab chiqarishdagi murakkabligidadir. Har yili ushbu izotop jahon bo'yicha 20-40 mikrogramda ishlab chiqariladi. Dunyo bo'yicha Kaliforniya 252 metalining umumiy miqdori atigi 11 gramni tashkil etar ekan. U faqatgina AQShning Oak Ridge milliy laboratoriyasida hamda Rossiyaning Dmitrovgrad shahrida ishlab chiqariladi.
1 gram kaliforniy 252 ni tayyorlash uchun plutoniy yoki Curie radioaktiv elementlari bilan yadro reaktorlarida o'rtacha 8 oydan 1,5 yilgacha kuchli neytronlar bilan nurlash kerak bo'ladi. Ushbu metal birinchi marta 1950-yilda Berkeleydagi Kaliforniya universitetida yaratildi. Shuning uchun uning nomi Kaliforniya deb ataladi. Uning xususiyatlariga kelsak, 1 gram noyob kaliforniy 252 izotopining ishlab chiqara oladigan energiyasi butun boshli yadro reaktorlarining ishlab chiqara oladigan energiyasiga teng ekan. Dunyoning eng qimmat metaldan foydalanish sohalari asosan tibbiyot va yadro fizikasining ilmiy tadqiqotlariga to'g'ri keladi. Misol uchun Kaliforniya 252 dan saraton kasalligidagi xavfli o'simtalarni davolash maqsadida foydalanish mumkin. Noyob metal rentgen nurlariga o'xshash kuchli yoritish xususiyatlariga ega. Uning yordamida Yerning chuqur qatlamlarida joylashgan oltin, kumush va neft konlarining zaxiralarini topish mumkin ekan. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos ijtimoiy tarmoqlarda ushbu video bilan bo'lishing. Siz bilan doimgidek UzFakt kanalida video tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.